Jamiyatimizda shukurki shunday yoshlar bor. Ular ota-onalariga rahmat olib kelish bilan birga yurt ravnaqi yo'lida munosib avlod bo'lmoqdalar. Qozog'iston Respublikasida o'tkazilgan yilning eng yaxshi yosh olimi 2021 xalqaro tanlovda ishtirok etgan va birinchi o'rinni qo'lga kiritgan Kamoliddin Akbaraliyev haqida so'z yuritmoqchimiz. Darvoqa, muxbirimiz Nilufar Erkayeva yosh olim bilan tanishish uchun Ohangaron shahrida bo'ldi. Sizningcha olim darajasiga erishish uchun qancha umr kerak bo'ladi? 30, 40, nimadir 50, 60 yoshda shu maqomga yetadi. Ammo 11 sinf o'quvchisi Kamoliddin Akbaraliyev MDHga Azadalar o'rtasida o'tkazilgan xalqaro tanlovda yilning eng yaxshi va yosh olimi deb topildi. Xo'sh, u qanday qilib bu darajaga erishdi? Undagi qaysi xususiyatlar yoki jihatlar xalqaro mutaxassislarning e'tirofiga sazovor bo'ldi? Aynan shular haqida bo'lish uchun bugun biz ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Toshkent viloyati Ohangaron tumaniga qarab yo'lga chiqyapmiz. Sababi qahramonimiz aynan shu hududda istiqomat qiladi. Ohangaron shahri poytaxtdan salkam 70 km uzoqlikda joylashgan. Belgilangan manzilga yetkunga qadar qahramonimiz haqida bilvosita eshitganlarimizni qisqacha aytib o'tsak. Kamoliddin Akbaraliyev Toshkent viloyati Ohangaron shahridagi 1-10 ta'lim maktabining 11 sinf o'quvchisi. Joriy yilning 20-21 aprel kunlari Qozog'istonning Nur-Sulton shahrida o'tkazilgan yilning eng yaxshi yosh olimi 2021 xalqaro tanlovida ta'lim yo'nalishi bo'yicha 1 o'rinni qo'lga kiritdi. Rejalashtirilgan obyektga salkam 1,5 soatda yetib keldik. Maktabda so'nggi dars jarayonlari davom etmoqda. Bizni ochiq yuzlik ila qarshi olgan Kamoliddin bilan suhbatga kirishish qiyin bo'lmadi. Zamonaviy ta'limni amalda tatbiq etish bo'yicha ishtirok etdim o'z ilmiy ishim bilan. Ushbu ya'ni tanlovda magistratlar, doktorantlar, ya'ni xalqaro miqyosda ishtirok etishdi. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston, Rossiya, Belarusiya kabi davlatlarda ishtirok etishdi. Shukr, birinchi o'rinni nasib qildi. Aytgancha, Kamoliddin shu yilning 21-22 may kuni Toshkent shahridagi Xalqaro Vestminster universitetida Birlashgan Millatlar Tashkilotining narkotik va jinoyatchilikka qarshi kurashish boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan anjumanda ham muvaffaqiyatli ishtirok etdi. Kamoliddinni mana shu 5 sinf o'quvchisi bo'lib, yuqori maktabga o'tgandan buyon taniyman. Ona tili va adabiyotdan dars berib kelaman. Kamoliddin bilim olishni birinchi o'ringa qo'yadi. Ba'zida rosa ko'p savol berasan-a desak, o'sha yo'lda ketayotgan joydan to'xtatib, ustoz, mumkinmi? Mana shunaqa, mana buni aytvoring degan joylar da biz hattoki shoshmay tur deb yana keyin uyalib to'xta mana shunaqa deb tushuntirib o'tgan joylarimiz bo'lgan. Qahramonimiz bilan suhbatda shuni payqadimki, yosh olim izlanishdan to'xtamaydi. Yiqiladi, ba'zan rejalari kutganidek natija ham bermaydi, ammo u harakatda davom etadi. Balki bugungi yutuqlarning siri ham aynan shundadir. Har doim baland tog'i orzu qiyin, shunday maqsadga yetasan deyishadi. Adliya vazirligi huzurida Toshkent davlat yuridik universiteti, Tashqi ishlar vazirligi huzuridagi Jahon iqtisodiyoti diplomat universiteti hujjat topshirish niyatim bor hozirgi kunda. U yerda o'zimga yetarlicha bilimlar olib, shu vazirlik huzuridagi vazirlik o'zining ichida ishlash niyatim bor. Darvoqa, jamiyatda har tomonlama faollikka intiladigan qahramonimiz shu kunlarda Mart o'g'lon tanlovida ham ishtirok etmoqda.